Sotuvda o'z paytida juda ko'pchilikni mehrini qozongan, hattoki legenda degan nomni ham olgan Nexia 2 avtomobili 2010 yilda ishlab chiqarilgan, komplektatsiya lyuks, konditsioner, 1.6 motorligi, bosib o'tgan masofasi, пробег i 204 ming kilometr. Mashinamiz faqat benzinda yurgan, gaz umuman o'rnatilmagan, texnik holatlari ham yaxshi holatda. 16 diametrli chiroyli diskalar taqib qo'yilgan, ballonlar ham deyarli yangi holatda. Salon qismiga keladigan bo'lsak, o'zimiz аккуратный qilib qo'ydik, сиденья lar cho'kib qolmagan, rullar yaxshi holatda turibdi, обшивка larni bo'yab, chiroyli qilib, матовый holatga olib kirib qo'ydik. Signalizatsiya Magicar bor. Xullas, аккуратный, приятный salon. Mashinamizni kuzovidagi aybiga keladigan bo'lsak, kapot, крыло oldilari sepilgan, eshigida краска bor, suyaklari but butun, lonjeronlari butun, aniq butun, bemalol xohlagan ustinglarga tekshirtirib olishinglar mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 3700 dollar. Mashina faqat naqd pulga sotiladi, variantga berilmaydi. Telefon raqamlarini video описания sida va video kommentariyasida qoldiramiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar, kelinglar, ko'ringlar, baraka qilib olib ketinglar. Manzil: Toshkent shahar.